Dadangiz murabbiy bo'lgan paytda, O'zbekiston terma jamoasini boshqargan paytda o'zingiz ham bilasiz, juda ko'plab tanqidlar, kerak bo'lsa o'sha konsertlarda million jamoalari prikollar qilib, qo'pol qilib aytganda, farzand sifatida sizga qanaqa ta'sir qilgan shu? Masalan, to'g'ri, oddiy masalan murabbiyning ustidan kulish masalan boshqalar, lekin siz farzandsiz. Uyda masalan, hozir men tashqarida futbolchisiz, bu uchun. Lekin siz farzandsiz, qanaqa ta'sir qilgan sizga? Otangiz haqida masalan kulgini gapga ketdi. Qanaqa ta'sir qilgan? Albatta, bu narsa har bir endi nimasi bo'ladi. Kishiga kimdir otasidan kulsa, hech kimga yoqmaydi bu narsa. Har bir insonga bu narsa yomon tegadi. Lekin sizga aytolmanku, nimasi bo'ladi. Shu million jamoasini aytaylik-ku, masalan. Ularning ishi shu. Shunaqami? Masalan, kullarib, qilib shu narsadan orqasidan pul topadi. Ularning ishi, mana shu professiyasi mana shunaqa. Albatta, bu bo'lgan narsalar ozgina ta'sir qiladi. Ana ta'sir qilib emas, yoqmaydi hech kimga, masalan, birovning otasidan kimdir kulsa, bariga hech kimga yoqmasa kerak deb o'ylayman bu narsa. Bariga ham ota, bu ota ulug' deyiladi, to'g'rimi? Bu narsaga kelgan bo'lsak, bu narsanichi to'g'ri tushunish kerak, bu narsadan teparoq turish kerak deb o'ylayman. O'tdi, otam ham gaplar bo'lgan, orqamdan gapirilyaptimi, значит, men oldindaman. Bu narsani eslolayman ham, intervyuda ham shu gapni ham gapirganlar. Bu narsaga nima desa bo'ladi, ularning ishi shu, birovlarni kuldirib, u qilib pul topadi masalan. Bunga to'g'ri qarash kerak. Nima desa bo'ladi, anaq qilib, nima desa bo'ladi. To'g'ri qarab olish kerak edi bu narsani, shuning uchun ular jamoasini kanizdek nima desa bo'ladi. Bir tomonda ular faqat masalan Nurjalol Qosimov ham kerak bo'lsa boshqalarni ham tanqid qiladi. Shu tomonda to'g'ri. Endi tanqid qiladi, endi masalan aytolmanku, ularning ishi shu-da. Shuning bu narsaga u bu deb anaqa qarash kerak emas. Undan teparoq turish kerak bo'ldi. U o'zini ishini qilsin, biz o'zimiz ishimizni qilamiz. Ham bir anaqa bu narsa nima bo'lsa bo'ladi. Ular gapirayotdimiz, значит, bu yerda o'sha gapirayotgan odam oldinda bu narsa. Siz million jamoasi muxlisimisiz, siz umuman? Yo'q. Endi va konsertlarga tushmagan. Yo'q, konsertlarga bo'lmagan shu. Endi o'zbekcha diskini kimdirlar ko'rganini ko'rib qolgan bo'lishi mumkin, deb ko'rishi mumkin. Lekin konsertiga borib, konsertini ko'rib tushmaganman. Ular qiziqmaydi. Dizayn. Dizayn jamoasi umuman kulgili ana ajnaqa shoulaga bormaganman. Ko'rgan bo'lishi mumkin, diskda ko'rgan bo'lishi mumkin yoki anaqada ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin menga qiziqib o'zim konsertga tushmaganman. O'zim bu narsalarga unaqa qiziqishim yo'q.